Salom hammaga. Bugun sizlar bilan top 10 ta papgirlar sanab chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, 120 YouTube olishingiz mumkin va like va comment istan chiqmasin. Qani bo'lmasa, videoni boshladik. Videomiz shu bilan o'zini xoyasiga yetib, agar 120 yuzlik mo'qchi bo'lsalar, kanalga obuna bo'lib, like bosasizlar va kommentariyaga ID'larni yozib qo'ydirsanglar yoki bo'lmasa Telegram dichkilarni yozib qo'ydirsanglar, biz o'zimiz sizlarga aloqaga chiqamiz va ID'larni tashlab qo'ygan bo'lsanglar, yuzni tashlab yuboramiz va screenshot mash kanalda joylaymiz yoki bo'lmasa sizlarga dichkilarga yozamiz. Xayr, salomat bo'linglar.